Gaplashib tursak, Rasul 24 og'aynim, sobiq komediya sobiq rezidenti keldida, "Mirshakar," dedi, "bu брат shunda xotin bola chaqasini tashlab chiqdimi?" Men aytdim da, sizlar katastrofani to'liq tasavvur qilmayapsizlar. U xotini bolalarini tashlab chiqdi. И вот hozir uyga qaytib kirish kerak. Sizlar tasavvur qilyapsizlarmi? Man san bilan bir umr, to bizni o'lim ajratmaguncha man doim seni himoya qilaman. И yer tirs, брат, chip.